Assalomu alaykum yurtdoshlar, bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Mana biz hozir Surxondaryo viloyati Termiz shahridamiz. Bu 4 sotixli issiqxonamizdan 45 million daromad olingan issiqxonada turibmiz hozir biz. Bu 4 sotixli issiqxonamizdan batafsil ma'lumotni Zokir akamni o'zlaridan olamiz. Assalomu alaykum Zokir aka, yaxshimisiz? Sokat tuzumsiz? Ha, yaxshi rahmat. Xurmonga baraka aka. Umringizga baraka. Allohga shukr. Ha, rahmat tuzumsiz. Va bir issiqxonangizga tashrif buyurdi aka, Surxondaryoga keldik shu anaqalar bilan. Qulupnilaringiz sal hozirgi holati yaxshi emas-u? Nu, aytyapsiz, qishda, kuzda juda ham zo'r oldim deyapsiz. Endi o'shanga bir yurtdoshlarimizga bir o'zingizni anaqa qilgan o'tkizgan tajribalaringizni aytsangiz, bunda ulassangiz, Termiz shahri deganlarga, Termiz obshi Surxondaryo viloyati deganlarga nima deb qolasiz mana shu qulupnayni 2 yil bo'ldi, adashmasam. 2 yil bo'ldi boshlaganimiz. Bizni olganingizga ko'chatdi. O'shanga bir o'zingizni fikrlaringizni aytsangiz. Bu maydoningiz tiplisiz, adashmasam 4 sotix. 4 sotix. 4 sotixga necha dona ekkansiz bu yerga? 2800 dona ekkanmiz. 2800 dona koreyski qulupnay ekkansiz. Sizdan olib kelib, mana o'rganib, xudoga shukr, undan oldin siz o'rgatdingiz, bundan keyin keyingi yilga o'zimiz uchun tajribadan chiqib, mana shu holatga keldik. Yana tushunmagan joylarimiz bor ekan, mana mana shu ahvolga tushirib qo'ydik. Men hozir 29-may chislarda turibmiz. Shu holda mana aprel oyidan shu orqaga tortib ketganda hozir endi buni boya aytib o'tdi-yu, uni sabablarini tellab turibmiz, ko'z ko'ryapsiz. Solim. Juda ham kam foiz, portchikasiz anaqasi havo aylanishi. Endi biz Termizdaligimiz uchun juda ham issiq joyi. O'shancha sal qulupnaylik, sal qiynalib qolgan ekan. Buni aka daromadlari qanaqa bo'ldi? Sizga yoqdimi? Qishda kunida juda zo'r daromad bo'ldi. Atablenasiz. Roza terim qildik mana. Bu atablena yo'q-a? Yo'q, hech narsa atablena yo'q. Sovuq murga yo'q, shunchalik sovuq bo'lsa ham. Bir agrovolokno yopdik. O'shan bilan qishda kunida bir 30 martalar sotdik-da. Qishda kunida? Qishda kunida. Qaysi oy ekdingiz bu yerga? Sentyabrda 20-sida ekib Noyabrda 25-da chiqazdim-da buni. Hosil terish boshladik. Hosil terishni boshladik. Mana hozirgacha 45 million daromad qildik, Allohga shukr. Xo'sh, qaysi oyda tugadi misol uchun terimingiz? Mart oyigacha mi, aprel oyigacha terdingizmi? Hozirgacha bo'yotdi, prosta tushunmagan joyimiz. Hozir shu ahvolga tushib qo'ydik-da, issiq bo'lgani uchun. Hozir o'zimizdan terlar oqib ketyapti, bu yerda 20-25% mana shu haqida bitta ma'lumot aytib o'tishimiz kerak, bo'yi gaplashib o'yizga ham aytdim. Shu salafandan 20-25% shu portchiki bo'lishi kerak. Bu kamida yozgi kunida sizni hisoblasak 5-10% ham emas ekanda sizni 5 barobar kam degani o'shaning uchun ham holat shunaqa bo'lgan. Shu holda ham ko'ryapman, donlari bor ekan hosillari. Buni agar bu holatga tushirmaganimizda 7 oy hosil beradi degani, u 7 oy emas, 8 oy, 9 oy ham hosil beraverar ekanda bu qulupnay. Buni faqat ishlovga qarab boya tushunmaganlarimizni o'rganib, xudo xolasa. Jiyaningizni tiplizlarni ko'ramiz, o'tdi hozir ajoyib bo'lib turibdi holatlari. Uni ham videolarini qo'yamiz, xudo xolasa nasib qilsa. Qancha sotib, nimadir qilganlaringizni. Va Surxondaryoni sharoitida Termizda necha pullar, necha pulgacha sotdingiz aka? Narx navolari bilan 150 mingdan 200 mingacha, 200 mingacha sotdim-da. Ajratmasdan shunda aralashiga. Aralashiga 200 ming, 150 ming sotildi. Keyin bahorda ko'paygan paytda 100 ming, 120 ming. Oxiri 80 minggacha sotdim. Zo'r. Allohga shukr, qulupnayda daromad zo'r ekan hammasi. Sovuq qanaqa sovuqda qiynalmadingizmi? Necha grad sovuq? Minus 16 da ham ichkari minusga tushgan yo'qda. Agrovolokno yopdim. Necha qavat agrovolokno yopdingiz bu yerga? 2 qavat zontikka, 1 qavat 2 yil 6lik sim bilan duga qilib. Etiklisan o'zini salafani. Ha, salafani o'zi. Ushlab qoldingiz shunda. Yeb, juda zo'r bo'lar ekan. O'shandan hosil oldingiz, to'xtamadi. Hosil oldik, yana changlanishi ham agrovoloknoni nimasi yaxshi ekan? Namlikni o'ziga olar ekan, qulupnayni guli quruq bo'lar ekan, changlanishi zo'r bo'lar ekan. To'xtamada hosildan. To'xtagan yo'q. Buni hozir ko'ryapman, YouTube'da ko'rganlarim salafan yopgan. Salafan namlik bo'ladi, terlaydi. O'zini namini ushlab turadi. Namini ushlab turgandan keyin guli changlamas ekanda unda. Agrovolokno changlanishlari ham yaxshi bo'lar ekan. Endi havo o'tkizadi, sovuq o'tkizmaydi u narsa. Shunday. Bunga hozir mana shu qulupnayni ekishingiz mana 2-chi yildada. 2-chi yil. Bu 40 million, 45 million daromad qildim deyapsiz. Buni hosilni o'zidan shuncha daromad qildingizmi yoki ko'chatlari bilanmi? Hammasi. Yo'q, ko'chatga endi xudo xolasa. O'tgan yil ham ko'chat sotdim, 15 millionga ko'chat sotdim. O'tgan yil.
Ha, birinci o'rganishimda endi bu yil umidimiz katta yana. birinci yilga o'zi olib kelib, necha tup oluvdingiz bizdan? 1,5 ming dona oldim. 1,5 ming tup olib ketdingiz. O'rganishni. 2021 yil bo'lganda u. Ha, 21. 2021 yil 1,5 ming tup olib kelib, mana hozir shu joyga ekib daromad qilib kelyapsiz 2 yildan beri. Ko'chatdan bepul o'zim qildim, yana sotdim ko'chatlarni. Ha, o'yingizga 4 sotiga ekib, yana 15 millionlik ko'chatdan sotdim. Shunday qildim ha. Ko'chatlar bepul bo'ldi, 15 millionga sotdim yana. Ha, zo'r, ajoyib. Zokir aka, mana tashqariga chiqib suhbatimizni davom ettiramiz. Nasib qilsa, ichkarida ko'rdingiz qanaqa havo yo'qligini. 5 minut ham bunaqa suhbat qila olmadik, deyarli. Havo aylanmaganligini hisobidan. Aka, bu Teplisani kim qurgan o'zi? Kim manaqasi bilan ideyasi bilan bo'lgan? Bizlar 2020 yildan boshladik. Yangi qurdik buni Teplisani. Birinchi boshlanishi pomidor ekdik. Bodri ekdik. Daromad uncha bo'lmadi. Yo, buni qurilishiga nima ana qilingan? Qatti teplitsasi bu. Na, teplitsa firma bir ta'minotchi qurib beradi. Sal endi bo'yi kamchiliklarini gapirib o'tdik, mana havo aylanishlari yo'q ekan, mana shu yoz kelyapti shu. Yoz keldi, deyarli shu 5% da ham unaqa portichka havo aylanish anaqasi yo'q ekan. Tashqariga chiqdik. Xudo xolasa shu qo'shimcha portichkalarni qiladigan bo'lsangiz, mana mana shu may oyida ham to'liq hosil olish imkoni bor-da. Iyunda ham olsa bo'lar ekan. Buni qurib bergan ta'minotchimiz men qulpini ekishimni bilmaganda, pomidor bodringga mo'ljallab qilgan, tayyorlab bergan. Bu qulpini ekkanda siz aytgandek shamollatish ko'proq bo'lishi kerak ekan. Xatoligimiz shunda bo'libdi mana. Mana 4 sotix necha pulga tushgan sizga? Necha pulga ana qilingan, aylangan? Mana shuni daromadda qanchada puli chiqib ketdi? Ha, buni 4 sotixda 30 millionga qurdirdim. 30 million so'mga qurdirgansiz. 30 million so'mga pomidor bodring bilan rasoddan chiqib oldik. Qulpini sof foydaga o'tdi-da. Yaxshi, zo'r. O'zi bir ana qilib shu mana nima edi, shu kelishingiz ham menga qiziq bo'lganda shu paytda. Shu nima ana qilib kelgansizlar o'zi? Shu ko'chatga 2 yil oldimmi? Sizga internetda topib oldik-da, internetda topib olib turib, bitta nima bilan? Oti nima? Nima jo'natdingiz bizga? Lokatsiya jo'natganingizda topib oldik-da. O'sha orqali o'zi qulpiga qattiq qiziqib qolish anaqa esiz. Qulpini oldik, avval sizdan oldim, bir kishidan oldik. Mazza qilmadi. U stakanchikda oluvdik. Stakanchik tomir olmagan ekan. Juda kichkina bo'lgan. Kichkina narsani pishmagan, xom tomir bo'lgan. Ha, 70 kunlik deb bir oylik narsani berib turdi. Nechta ko'chat ekkansiz o'shanda? O'shanda men bir 800 tami ekdim o'rganishga. Ko'chatimiz o'lib ketdi. Qanchasi? Sochi o'shanda o'lgan. Qolgan bo'lsa bir 100 dona qoldi-da. 800 tadan 100 ta qoldi. 100 ta qoldi, qolgani o'lib ketdi. Keyin uni internet tarmog'idan bizani topib borgansiz. Ochiq dilingizni olib ekdik, mana Allohga shukr. Ya'ni kechami-da unda? Ha, shunda oktyabr oyida ekdikmi? Oktyabrda ekdik. Oktyabrlarda. Oktyabrda ekib, dekabrda hosil boshladik-da o'shanda ham. 2021 yilda ob-havo ham hamma biladi, qulpni yili zo'r kelganda, uje qulpni yili yaxshi bo'ladi. Mana bu yil 22-yinchi yil juda anomal sovuqli, mana shunaqalar qo'shilib, qulpnechilik ko'pchilik daromad ola olmadi. Mana biz hozir viloyatlarda yurimiz, mana shu qulpni o'zimiz bergan klientlarimizdan. Sizdan mana 2 yil bo'lgan ekan, shu topib, ana qilib, shu gaplashib turardik, ko'rishdik. Mana shu bezataplini, bizda ataplini borlar, shu ola olmadi-da, shunchalik daromad ko'ribsiz, barakasini bersin aka. Allohga shukr. O'shanga qulpnega qiziquvchilarga nima maslahat berasiz? Nima ana qilasiz? O'zingizdagi mana 2 yillik tajribangiz mana ancha-muncha anaqa qilib bo'lgansiz. Bozor qanaqa? Talab bormi bunga? Shu narx-navolat rostmi? Talab yildan-yilga kuchayapti. Buni mazasini ko'rgan, ta'mini ko'rgan odam, yegan odam boshqa qulpnoyda olmayapti. Koreyskini olyapti-da faqat. O'zingizlarda. Rostiga 2 yil oldin siz ham ishonmagansiz-da, to'g'rimi? Ishonmasdim, men bunday qulpnoy shirin ta'mligini ham, hidligini ham yemaganman. Buni ekib, yeb ko'rib, mana Xudoga shukr zo'r ekan. Mana sizlar maslahatlaringiz bilan shunchaga yetib keldik. Mana 2-yil. 2-yil yilga ham. Mana hozir tushunmasdim, bu holatga tushirganimni nimadanligini ham sababini bilmay turgandim. Mana keldik. Mana hozir hosil olmaganingiz sababi ham shu. Mana hozir jiyaningiznikini ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa keyingi sonida havo aylanishlari, boshqalari endi hammasi ideal zo'r emas-u, nu hosiliga kirib, hosil berib, mana shu sotib turibman deb ana qilishdi, gaplashishdi. O'sha mayli, o'sha barakasini bersin. Xudo xolasa nasibsiz bundan ham katta joylarga ekib, daromadli qilishingizga keyin sizni ko'rdik, hozir hovlingizga aylanib, mehmon bo'ldik, aylantirdik.
Çoruğa bulanlar, şukurlar herkese. Biyoloğum işle kılasız. Ne var ki bunun akılışı? Asosiy maksat ne var ulanan? O yüz hemen birbirine ulap geçişler. Ne var? Darım attı. Katlar kızıp koyansız onge. Ama çoruğa bulan şukurlanardık. Çoruğanın gönlünü, parasını sotardık. Arzıma gönpülge. Hakikin kızıkıp bana Kaliforniya çuval çengini topu alıp. O zaman iki para var, üç para var. Biyagumistan'a fayda tutturumuz. Biyagumistan'a? Özümüzde bir pul, kulpunaylarımızda. İşletesiz, he? Kuşet kılıp. Kuşet kılıp. Kamp solasız. Kulpunay, biyagumistan'a cüda zor bularken de. Birinci yıl ekkenimde biyagumistan'a kılı oldum. Bayağı kuşlanış yok oldu da. Sağ nozu gira oldu. Biyagumistan'a olup, ondan ki kulpunay ekkenimden ki. İkinci yıl ektiz. İkinci yıl ekkenimde. 2022 yıl ekkenimde. Oziz kuşet alıp, yani paftoru ekip etken paytiz. Bahariler yaşınıp gitti de. Bir tüpke neçi gram biyagumistan'a olup? 300 gram. 300 gramdan soldunuz? Her bir tüpteki. Her bir tüpke 300 gramdan solduk. Bahariler yaşınıp, hosulam cüda katta buldu da. Ondan olduğun gibi birinci yıl ekkenimde. Soma geldim de. Onda hosilmaydi daroq bo'ldi. Ham o'zingizga shuncha begomiz ishlatib, shuncha daromad qilib, ham yana orttirib sotyapsiz. Orttirib sotilyapti. Bu mana o'zimiz Surxondaryo viloyatida nech puldan sotasiz? Sir bo'lmasa, shu obunachilarga kilosimi, qopiga 1.5 ming so'mdan berdik. 1 kilogrammini? Ha, 5 tonna, 10 tonna, 15 tonna oladiganlarga 1.5 ming so'm. 1.5 ming. Oladiganlarga 2 ming so'mdan. 2 ming so'mdan zo'r, zo'rdan. Qo'shimcha daromad-da, mana meyvali daraxtlaringizni ham ko'rdik, shu xilma-xil anaqalar bir havasimiz keldi. Shu chorvalaringizga, hammasiga. Hali ham sotilib bo'lgandan keyin keldilaringda, sotilmasdan turib kelganlaringni ko'rardilaringiz. Ha, xudo xolasi. Ajoyib bo'lar. Mana anomal sovuq 16 gradus, 17 gradusda ham pishayotganlari olganman. Bor, chiqarganlarim. I yana sizlarga hozir ko'rdik, shu buji 20 kun, 15 kun, 20 kun oldinda ekan deb bizda. Surxondaryo viloyati, u somonlar o'rilib, sotilayotdi, qovunlar tugadi hozir u. Shunday tugadi. Ha, yaxshi, zo'r. Chunki avgust 20-sida mana Vodiy ham, Toshkent ham avgust 20-sida ekdi, qulpinaydi. Men sentyabrda 25-ida ekdim. Ular kechga ekdingiz. Ular chiqaryapti noyabrda 20-sida, men chiqaryapman noyabrda 25-ida. Ulardan bir oy keyin ekib, teppa-teng chiqardim. Barobar vaqt. Barobar. Pashti. I siz o'sha yutug'ingiz bir oy rasxod qilmagansiz bunga, bir oy agrotexnika qilmagansiz, bir oy ozuqasidan, boshqasidan, hammasidan yutuq. Yutuq tomonida o'sha, bitta foydasi o'shadi. Bemalol anaqa qilgansiz-da. Bu yog'iga yetib kelgan. O'sha noyabrdan beri shu to'xtovsiz sotildi, to'xtovsiz sotildi. Ha, pishib keldi. Yaxshi, zo'r aka. Ya Allohga shukr, qulpinoy biznesi yaxshi. Endi nasib bo'lsa ko'paytiramiz, yana teplitsalar kattartirib. Ha. Xudo xolasi. Xudo xolasi kelib, mana shu yo'l qilish nasib qilsin aka. Inshaalloh. Maslahatlashib turamiz. Mayli, sog' bo'ling. Barakasini bersin aka, deb qo'shiligingiz. Sog' bo'ling. Bo'pti.